Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'y, chorva, sog'liq, kashtan qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatog'on Soroy qishlog'idan Muxtor akamiz xonadonlardamiz. Bugun bularga yangi partiya 2 tish qo'chqorlarimizdan kelgan ekan. Hozir bularni sizlarga taqdim etamiz. Hozir bularni yibichlari qanaqa, dastavkalari bormi, pullari qanchadan, hammasini batafsil o'zlaridan bilib berishga harakat qilamiz. Agar videolarim sizlarga ma'qul kelsa, bittadan like tugmachalarini bosib qo'yib, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Qani unda biz boshladik. Hormang aka. Olib keldingiz qo'chqorlarni. Ikki tishlaridan-a, semizlaridan qurbonlar boblaridan-a. Aka, shu qo'ylar qayerdan keldi? Bishkek aka. Bishkek qo'chqorlari. O'zi bilinib turibdi qo'chqorlar. Oho, bunlar qo'yi ko'ringlar. Soya degan qo'ylar, va etlarini ham ko'ringlar. Ha? Boqadaganlari ham bor. Boqadaganlari ham bor, zotka, demak. Mana, mollar sotgan bo'laveradi. Mana, mana shular tulaganlar, demak, zotka ekan-a, mana shu kashtanlari. Boqsa ham katta ketadi ular hali. Mollar semizdan so'ygan qurbonlar, quloqlari butun. Quloqlari butunlari semizlari, demak, so'ygan-a, mana mana shular. Mana mana shular so'ygan, hurmatli obunachilar, mana qo'ylarni ko'ringlar, lekin qo'ylar sifati bor ekan lekin. Et ham sifat ham bor ekan. Aka, shular kilogrammlari qanchadan chiqadi mana shu? Suyamiz deyotganlar. Tirik vazinga. Tirik vazinga 65-70 chiqaveradi. 65-70 kilo. Xotirjam chiqaveradi. Lekin o'zingiz sotmagansiz hali? Yo'q. Ham taxmina? Bittan sotib ko'rdim, 67 kilo chiqdi. 67 kilo chiqqan demak. O'shanga qarab aytyapsiz hammasini-a? Ana birtasi tortib ko'rib kelsak, 67 kilogram chiqishdi, hurmatli obunachilar. Sizlar bo'ylari qancha kelishi mumkin? Bo'yi katta 80. 65'ten 80 geçe var demek. Bana bu kişinin arakları 65 çıkıyor demek. Oh bak koçkorlar da görüyorlar. Bana bunlar da hürmetli abone açılar. Yani otlaşları gidiyor mu? Yibi çarlar sonra da öte yaptı. Yibi çarlar ha. Sen kredi bana. Tükendim yibi yaptı. Bana hemen sen iyi yaptı hürmetli abone açılar. Tükendi işte otlar tükeller diye mi yaptı? Yibi çarlar sonra da ötken kefalatları var ha. Bir haftaga kafolatlari bor, hurmatli obunachilar, mana yebichlarni. Mansan qo'ylar dabki boyapsiz, ichida yo'tal-butal kasal-pasallar yo'q ekanmi? Yo'q, konkret. Naqalari yo'q ekan mana, hurmatli obunachilar. Sinovdan o'tgan. Qachon keldi o'zi bu qo'ylar? Deganiga 4 kun bo'lyapti. Deganiga 5-chi kun bugun, ha? Demak, bexotirjam sinovdan o'tkazib olgansiz. Ha. Sinovdan o'tkazib olingan, hurmatli obunachilar, qo'ylar demak, ishonchli qo'ylar ekan. Bir hafta agar yibichmasa yoki o'tal bo'tal kasal-pasal bo'lsa qaytarib olishadi, ha? Lekin qurbonlikka, qurbonlikka so'yadigan qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar, haqiqat. Qurbonlik bo'p, bitta ihson qilaman deganlarga, lekin zotga boqaman deganlarga mana mana bundaqalaridan bor, hurmatli obunachilar, mana mana ko'ringlar. Mana tulaganlar, o'zi tula berganlar mana. Mana shunaqa zotga boqaman deganlardan. Bular yoshi qanaqa? İki kişi yan bak, kuzusu yan bak, hadi mi? Yaşı rahat oldu. Maş, yaşlı kuzusu neşte var? Kuzusu tam 4 tane var, 4 tane var. 4 tane var kuzusu. İki donası var ki hazır bu yerde. Peki maş, kuzularımızın pullarını kaçadan değiliz, iki donasını? Kaç tane de ki? 2 milyon 900 bin somdan diye. 2 milyon 900 bin somdan diye yapsız, hadi mi? Kelishtirib, orzulashtirib berasizmi? Orzulashtirib beramiz, obunachilar. Endi ichcha qimmat o'p qoldi, endi 2 million 800 000 so'mdan kammi? Bo'ladimi aka? Mana 2 million 800 000 so'mdan kam bor, hurmatli obunachilar. Mana bunaqa kashtanlarni zotga boqaman deganlarni qanchadan berasiz? Ular 2 million 600 000. 3 million 600 000 so'mdan mana shular. Kelishtirib beramiz. Kashtanlarimiz, ha? Zotga boqadiganlar. Bularni kelishtirib berasiz. 3.5 dan kam bor deylik. Bo'laveradi. 3 million 500 000 so'mdan kam bor mana, hurmatli obunachilar. Mana bundoq soya deganlarimchi, go'shtga topshiradiganlarni. Shunaqa telefon qilib kelishtirib beramiz ularga ham. Ularda ham 3 million 600 kam va 3 million 500 kam bor. Kelishtirib berish, hurmatli obunachilar, arzonlashtirib. Lekin qo'ylar haqiqiy sifatli ham, sifatli ham bor ekan, go'shtga soya degani ham bor ekan, hurmatli obunachilar, ko'ringlar badallarini. Aka, bitta mashinani ushlab ko'rsataylik, go'shtga soya deganini. Mana go'shtga soya deganlar, hurmatli obunachilar, ko'ringlar, qo'ydi o'zi ham aytib turibdi-ku, quloqlari butun mana. Semiz. Semiz degan bor, go'sht ham bor. Dumbalarini ko'ringlar.
Endi aka mashinasini ushlaylik, zotga boqadiganini. Zotga boqadiganman aka. O, mana zotga boqaman deganlar uchun bu. Ko'ringlar. Bir yoshlarini ham ko'rsatib qo'yaylik, kichikcha chiqargan bu. Qani, chiqargan. O, chiqargan aka mana shishak ikki tish mana hurmatli obunachilar. Soyaman deganlarga ham, zotga boqaman deganlarga ham har xil turlardan bor hurmatli obunachilar. Aka dastavka qilib berasizmi? Mana shu ikkita hali qo'zisini olaman deganiga qaygacha qilib berasiz? Ya qo'zisini olganga Samarqandga chiqib beramiz. Samarqandga chiqib berasiz. Hammasini bir qo'rqogungacha. Ular ham Samarqandga chiqib beramiz. Ularni ham Samarqandgacha, ha? Mana shu go'sht olaman deganlarga ham. Ular ham chiqib beramiz. 4 ta 5 ta olishsa chiqib beraman. 4 ta 5 ta olishsa, demak, qilib beraveramiz Samarqandgacha. Mana shu bitta zotga olaman deysizchi. Uni ham pulni kelishib qolsa qilib beraveramiz. Uni ham pulni kelishib qolsa qilib beraveramiz Samarqandgacha. Mana hurmatli obunachilar, dastavkalari Samarqandgacha. Yibichalari sinovdan o'tgan. Vitaminlar qilinganmi aka bularda? Bular o'zi toza qo'shqar aka. Bunaqa yo'talib ketganlari yo'q. Chesmay. Hammasi joyida demak. Ha, o'zi rangi yetib turibdi aka bunda. Lekin qo'li haqiqiy zo'r aka. Mana hurmatli obunachilar, aka endi bitta telefon nomerini aytib yuboringchi. 91lik kodi bilan. 356. 356 2753. 2753. Mana hurmatli obunachilar, shu telefonning raqamlariga. Hozir yo'lda qilib beramiz. Xudo telefon qilsa yo'lda qilib berasizlar. Hammasi yo'lida mana hurmatli obunachilar. Shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Bexotirjam. Orzolashtirib berishadi. Mana hurmatli obunachilar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan videolarim shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kerishib like bosib qo'ying. Sizdan like, podpiska tugmachasini bosib qo'yishni unutmaymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha